Kinderli bay. Ебать нахуй, yana chiqolsin nima aka. Ha, kredit olayotgandim как раз. Nima? Kredit olayotgandim deyman gapirish uchun. Men aka gaplashamiz siz bilan. Hop, hop, nima gap? Kiyimdan Nega aniq gap? уже. Aka, Magicda точно suhbat qilasiz. Yo'q, yo'q, aka, nima? Gucci Namanganlikmi? Flip flap. Ha? Namanganlikmi? Zo'r lekin. Chotkim. Lech aka. Rotatsiya qildi mana aka. Pozitsiyasini alishtirdi. Nima kulgili? Voy jallab. Нихуя себе, jallab. Нихуя себе, jallab. Qara, o'zing Yeching shu sumkangizni, aka, uxlayotgandan toq uxlamasangiz bo'ladi. Ertaga jalab qizni oldiga borganda bor, toqib turib, toqdi, shundoq yecha oladi jalab. Ебать завоз. Oh my God. Ana Toshkentda Magic bo'lsa, sizlarda afsonami? Aka, to'g'ri to'g'ri gaplashing, afsona серьезно akalar joyi lekin. Ammo nima dedim, xo'p? Magic. Ha, типа, ha, типа, Magic серьезный odamlarniki emas hozir, типа, siz aytishingiz bo'yicha, to'g'rimi? Magic nomi bo'yicha shunaqa emasda, to'g'rimi? Voy, Magic kimligini bilasizmi? Kimnikiligida emas, aka, gap boradigan odamlarga bog'liqda. Bizda unaqaligi qanaqadir shalava bola yurmaydi, to'g'risi. Jalab. Magicda yursa soldi. A bizda afsona yurmaydi, aka, нормальный bola yuradi afsonada. Bo'ldi, aka. Tushunarli. Ayting, 2 minut oldin jalab Toshkentda. 2 minut, 2 minut oldin toshkentlik edingiz-u. Nima bo'ldi? Afsonani tarafini olayotgan mard o'g'loni bir sekundda vatanini boshqa viloyatga sotardi-yu. Tilingizni ozgina aylantiray dedim, siz, aka. Oo. Bundan so'raganingiz yo'q, qatlingizni, to'g'rimi? O'zim aytdim, namanganlikman dedim, to'g'rimi? Ебать. Maqsad nima, maqsad? Voy jallab, ебать. Ko'taring 5 litrni, aka, kirib ketib qolmasa og'izgacha oxiriga. Nima ekan? 5 litrni ko'taring nima, kirib ketib qolmasa. Ha, всё, всё. O'zing shevasida gapiraversa, Baland. Afsonali мужик lar. Мужик, o'zing shevangda gapir. Nima o'g'li? Katta harflarga o'tmaydi ikkalamiz. La, Hammangga borib qolay keyin. la. Storieslashmaylik, aka, ikkalamiz keyin. Nima bo'lar ekan? Storieslashmaylik deyman. Sizlar story ishlasasizlar, man emas, sorry. Asha ash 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 qilib tashlabsiz, tili aylanib ketyapti. Ey, Namangancha gapirsin, Namangancha. Gapirmas ekan, Namangancha gapirmas ekan, gapirmas ekan. Katta g'arblarga o'tmasmishmi? Qanaqa gapiraman? Qanaqa gapiraman? Mana уже chatda Namangan nomidan uzr deb yozishyapti. Уже, уже. Yo'q, kim yozyapti? Уже yozishyapti uni. Сука, uzr. Keyin siz bilan chatingizni o'chiring, o'zi bilan gaplashaylik shu gaplarni. Nima ekan? Gapiraversin. O'zingiz bilan gaplashaylik deyman. Nimani o'zim bilan gaplashsam? Bo'ldi, серьезно lashmay, obrazga kirib o'zizcha. Qanaqa o'zimcha? Yozib oling o'zimga, shundoq gaplashamiz. Nimani gaplashaman sen bilan? Kimsan sen? Baqirmang unchalik. Kimsan sen, xo'p? Kimsan, menga aytgin? Ha, siz kimsiz нахуй unda? Ебан, u tushgandan выебаться qilyapsan. Kimsan sen, xo'p? Nima xohlayapsan mendan? Наебаться qilib o'tiribsan kirgan. Наебаться? Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Понял. Nima maqsad hozir yuzkalashib? To'g'ri gapirishlab, to'g'rimi? Kulib gaplashyapman, to'g'rimi? Raziga bergan. O'tgan safar mana shu chatur chatingga tushib qolganda bitta долбоёб yoningdagi so'kinib gaplashgan. O'shaning chiroyli gaplashyapman san bilan. Kim ekan, xo'p? Razm, bu yoqqa sanmi so'kin gaplashgan? O'zini o'zini ko'rmaganman shuni, yondan turib baqirgan долбоёб. Ha, qani? Ебать, hayot kelib qolasan, jalab gaplasha olmaysan unaqa. Voy. Voy. Namanganga borib, Namanganda o'sha namanganlik tanishlarim bilan ko'tingiz iskamasan. Xohlaysanmi mana shu narsani? Chaqir, chaqir o'shalarni. Nama qara, Namanganda menga qara, ey, birinchidan нормальный mikrofon olginda. Namanganda sandan ko'ra mani tanishlarim дохуя. Men senga 100% shu narsani aytyapman. Qilish kerak hozir. Qilish kerak. Voy, bo'ldi, bo'ldi. Ha? Qanaqa nima bo'yicha gaplashmoqchi? Bizni ko'chamiz keldi. Eshitilyaptimi? E, Gucci jalab, o. Va mani kallam bitta, ikki boshli ajdaho emasman, bitta kalla bilan gaplashaman. Bizni Beraman. drakonmiz, o jalab. Qo'toyib gapirashyapsanmi shunaqa bir ikkita kalla, мужик пужик, o jalab, ебан ga o'xshab gapirib o'tiribsan, палёный Gucci kiyib o'zingdan Kuchinskiy yasab yuborib, o Magiclu jalab. Иди нахуй shu yerdan Namangangi. O, ishon kelib kutingga sikib qo'yamiz. Futbol kiyini jala, sportiv kiyinga jala, mana shunaqa qilib qilib kutingga bir tiqsang nima qila olasan? Qo'toq ham qila olmaysan. Akalar, qo'yib yuboringlar deb jala. 102 ga telefon qilasan, o ahmaq jala. SpongeBob og'zingga qo'tog'im укроп jala. Qo'toq yeb endi kulib o'tiribsanmi san, ey jala. Aminga eshiksi sani. Дальше, Orada дальше. укроп bilan chiqib ketdi. Ber menga. Eminem, Ber, ber, ber. Eminem. Ber, ber menga bergin. Давай, короче. Yoshingni qara, dizayni qara, yoshingni qara. Bergin menga bergin. Детский, порядка. O, san Bergin. qo'lingda qo'toq ham kelmaydi. Chunchagingda 5000 so'm yo'q, qo'toq yeb shunaqa gaplashyapsanmi? Lahmacun jalab. Jim bo'lasanmi? 5000 berayim, jim bo'lasan San shunda. fake mensan, bo'ldi, давай. Bergin. Kartangni tasha menga, kartangni tasha 5000 tashib beraman. Jim bo'lib o'tirasan chekada. Bo'ldi, shumida gaplashganing? Voy jala, qana, sizlar bilan qanaqa gapirish kerak o'zi? Ay jala. Sandakalarni yer ko'tarib yurganiga ya vah qo'y. Sizdagilar ko'tarib yurganiga вообще bor-u. To'g'rimi? Kam, mana qara, man qara, man 6 yildan beri Toshkentda yashayman. Xudo tepada turibdi. Ko'tman agar bir marta ham toshkentcha gapirashay deb harakat qilib nimaganman. Просто yonimdagi odamlarda o'rnashib qolganda shunaqa harakat qilyapsan endi toshkentcha gapirishga nima beradi? Senga nima beradi? Menga aytgin. Nima beradi? Aka deb gapiraman, hurmat. Nima? Yo, yo. Вот это вот dedi. Jalab bilib bolang sotib turibdi. Jala nima kerak mana shu narsa menga aytgin. Men hech qachon onasini sizga o'rganib, o'rganay kimgadir пиздец ko'rinay demaganman-da. Jalab hujjat qilsa bo'ladi bori. Bo'ldi, obrazga kirib, o'zidan nimadir qilib asabiylashmang, asabiylashgan narsa emas. Ben tug'ma To'g'ri obrazda gapiraman. jala. Aka deb gapiraman, to'g'rimi? Men qanaqa shevada gapiraman, qanaqa gaplashaman, hech kim xo'jayin emas man shevamga. Bilgan bo'qingni ye. Tugabdi aka, man ебальник ni almashtirib yuboringlar borib, yaxshi bo'lib ketadi hammasi. Ебальник mi bu? Ебальник bu yoqda bo'ladimi? Sizlarda o'sha yoqda bo'ladi. Almashtirib yuboring, yaxshi bo'lib ketadi, aka. Bu yoqdami? Man da bir kuladi, bir yig'laydi bilan. Nima bo'lgan bunga? Nima bunga? Kim bilan gaplashyapti bu? O'zing bilan o'zing gaplashyapsan. Urush ketyapti jala. Ajratib, ajratib yuborlaring, kelin. O'tarim eshitir yana. Bazar. 45 soat. Bilganing shu ekan, ha bitta. Epitsentr jala. Сука. Basharani qarang, ana. To'yib ol bu basharaga jala. Sen ko'rdingsan bunaqa yibanlarni. Mashinadan qochib ketyapman, nima bu? Tilni aylantirib tashlash kerak edi-yu. Juda tilchalari aylanmay qoldi-yu. Kulishdan boshqa yo'q. Nega taqdir gapirdi, asabini yetgan. Gapirgan gapini yetdi. Bo'ldi, bo'ldi. O, jim jim avrang qarzga kirib ketyapti, jima qolgan jim, iltimos. Qanaqa gaplashish kerak? Tilni aylantirib tash. Chat chat yaxshilab qarang, bashara. To'yib oling. Долбоёб bular dedi. Ебальник mana bu yoqda bo'ladi. Tushasan, qo'y deganda qo'lingni tushunsang kerak, как minimum. Bashara qarang, jim o'tirishini qarang. Aura tiltda jala. Voy jala. Jim o'tirishini qarang. Qani bobga bola jala. O'tirishdan ko'rishib gaplashaylik shu narsani. Keling Namangan, kelaman. Namanganga boramiz jala. Ko'rishib gaplash. Nimani gaplashmoqchisan? Menga ayt qara. Mana boshidan hozir pont yig'ib nima qilasiz bu yerda? Kelib Nima qil- telefon qiling, nima qil- telefonda gaplashing yo kelib gaplashing. Mana qara, ukam, ukam mana to'xta, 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 to'xta. Asabiylik, o aqlcha. Qara. Mana chaturletga boshlandi. Men streamda o'zim gaplashib o'tiribman-da, sen bilan tushib qoldik-da. O'zingni o'zing hujjat qilayotgan san, men emas, to'g'rimi? San o'tgan safar Polkala qiladi, tushundingmi? San deb gapiryapman. Salla qilasan. Nima nima boshdan, boshdan. Yibat fraza, hujjatni. Salla qilasan. Ha, yana? Yana? Bo'l, hujjat salla qilasan. Ha? Nima yana? Nima Hop. nima yana? Bo'ldi, Дальше. bo'ldi. Hujjat qilding degan gapingga men gapiryapman senga. Hujjat qilding по факту. Hujjat qilganim yo'q men senga. Nima Kelma qilding shu- unda? Nima qilding unda? Ayib. Ke, yosh bola bilan tortishgandan telefon qilib gapirishinglar, ko'rishinglar. O, ебан, senga tushuntiryapman. Ivan Zolo, ебаный долбоёб. Men senga tushuntiryapman. Mana чат-рулетка da turibmiz. Sen gapiryapsan, to'g'rimi? Выёбываться qilyapsan, to'g'rimi? Выёбываться ni qizda qiladi dedi. Давай, давай, давай. Давай, давай. Ovqat yeymiz, ovqatni qizlar yeydi. Давай, давай. Ебан, Ivan Zolo, сука, jalab. Ебать, Ivan Zolo yatsa ularga mana shu boladan jalab. Братан, san shunaqa o'tiribsan-da, такой типа o'zingdan yasab, такой аккуратный, грамотный bolalarga o'xshab, типа такой san серьезный bolasan, bitta savol bor-da, jalab san хотя Yo, to'xtab maktabda tur, mani gapim qolib ketdi-da, брат, qara mana. Tushyapmiz-da, tushunyapsanmi? O'zidan o'zi выёбываться qilyapti-da. Nima xohlaysan desam, o'tgan safar kimdir so'kuvdi deyapti. Qani o'sha bolami desam, yo'q-da, и yana Olsam, bor. Понял, понял, понял. Bu, hop, assalomu alaykum, yaxshi. Брат, odamda qarang savol. Odamda nechta xromosoma bo'ladi? Нормальный odamda. Sen bilasan, mandan so'rab o'tirma uni. Hozir San man bilasan. senga savol San quloqlaring bilasan? chap eshadi. Ну, qar Qulog'ing просто chap echarga просто savol ber. просто san haribsan-da, tushun, даже 5-savollarni anularni bilmaysan, javoblarni. Oddiy 5-savol. O'zingga jalab borib, Amagiskiy bozorda jalab 100 ming so'mga Ha, Gucci o'tiribsan, olib, mana jalab bunda o'tiribsan, o'tiribsan, o'zingdan mana yasab bunda olib, типа o'tiribsan, крутой обзор по понятиям qilasan, блатной jalab o'tiribsan, qo'ttog'ingdan qo'lingdan hech narsa kelmaydi, по сути, по факту jalab Toshkentga kelgan, man senga vakatsiya tashlab beraman, kelsang jalab shunda бутылка ga o'tkazib yuborishadi, sani jalab keyin Vakatsiyani ketasan man Namanganga tashiyman qayerda senga, yashaysan san san aqling jalab yetmaydimi? qo'ttag'ing qo'lingdan kelmaydi, qo'ttag'ing qila olmaysan san по факту. Aha, aha, kulib o'tiribsan, типа nimadirga способный san, lekin qo'ttag'ingdan kelmaydi hech narsa, tushunsanmi? Долбоёб, o jalab, o, o, типа блатной jalab o'tiribsan, menga ishlaysan, siksa, bo'ldi, брат, skip bor, ебан, qara harib jalab, o jalab, африканский сетка jalab, basharasiga kiyib olib jalab, o'tiribdi jalab, qara jalab, клоун, брат, галимый jalab, o 15 ta rangi kiyimlar jalab, брат, qara jalab, o kamuflyaj jalab, bor sur нахуй shu yerdan. Африканский сетка. Eslolmayotgandim. Африканский сетка. Aka, bu FTM nima bu? Aka, bu FTM FM mi? Или Battle Scaredmi? Lan xuy, da xuya gapiradi, man bitta gapiraman. Ikkiling ham so'nglar. Qanaqa tushundim? Rahmat, rahmat. Rahmat, rahmat. Labingizga qaysi pomada ishlatasiz, sir bo'lmasa? Men bitta gapiraman, men гандон men, африканский men. Ебать. Братишка. Охуеть. Qarang, bola siqilib qoldi u. Eng qizig'i, eng qizig'i. Mana bu yerda chatda Ya, bu- yozishyapti-da. Aha. Bu ham stream qilyaptimi deymanda to'rtta odamga cho'ta. Stream qilmayapti. Boydan beri streamda o'tiribdi. Stream. Qo'ya stream qilayotgan похуй, streamda o'tiribdi-da. Gapirayotgan gaplarni qara. Jalab я вахуй. Ivan Zolo. Ivan Zolo desa xafa bo'lmaysizmi aka? Birrov. Varianti. Ko'nglingizga tegmaydimi? Qarang, siqilib qoldi, xafa bo'ldi gap. Nima ekan? Man senga o'zimni boshqa narsa emas, man lokatsiyangni nomeringni bergin, подписчик larimga beraman. O'sha yerda o'zingni ko'tiga sikib yuborishadi. Ha, o'zing taksi olmaysanmi san bola? Ha? Сука, Olmaysanmi? O'zim kela olmaymanmi? Boraman, boraman, boraman. E, kutib olaman man seni. Давай, давай. Tanishlaring ko'p edi-yu. Qanaqa tema bo'yicha orqangdan chiqarib bilmadim endi ular. О, да ну на. Да, конечно, ты долбоёб, блядь. Дохуя tanishimdan menga. Дохуя. San o'ylagandan ham дохуя. Olib kel o'sha bilan, chaqirib kel. Bo'ldi, bo'ldi. Kabonni yig'ami? Kabon. Bitta savol. Bitta savol, брат, по-братски. Qo'lingdan nima keladi? Просто вот реально qo'lingdan nima keladi? Nima qila olasan o'zi? Реально bitta ish. Просто вот nima qila olasan sen? Вот ta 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 Sharingan. Долбоёб. San nima ani animelarni ko'p ko'rganmisan, долбан bilan. Qattan bilan Anime Sharingan o'zing. Ruscha gaplashgan man o'zim ruscha gaplash shunaqa gapiryapti, qusgim kelyapti. Man ruscha Ruscha gap. gaplashaymi? Чё там, Squidward jallab? Nima gap? Nima gap nima bunga? Ha? Yerga qarayapti Razim. Yerga qarayapsanmi, osmonga qarayapsanmi? Tushunmayapman, чё-то ko'zlaring jallab, o'ngga chapga yugurib yuribdi, братан jallab. O'zingga уверен emasmisan? Ko'zingga ko'ra olmaysanmi san, a? Yaqinroq kelsang, veriligimni ko'rasan. Lokatsiya tashlab beraman hozir senga. Keyin shuni Братан, Javob. Смотри, вот смотри, вот смотри, у меня есть Инстаграм, Разим Джоаска, напишешь, Ки конкретно пишешь мне, вот это я, вот этот вот клоун, африканский сетка, лахмач, вот так говоришь, мне пишешь, смотри, я тебе номер свой даю, даю номер, слушай внимательно, сука, право-лево не смотри, в глаза смотри. Локация, номер, конкретно пообщаемся, если хочешь. А так, ты сидишь, Gucci, Pucci, Tucci, Ducci, Bucci deb jalab o'zingdan типа серьезно yasorib kimdir so'kka u yoq bu yoq, как будто пиздец решалasan de jalab, lekin qara basharingga, u jalab vahmashga o'xshaysan, harib jalab kiyayotgan shimlaringni qara jalab, u западло, братан, shunaqa odamlarni yoniga chiqish западло de. Nefra, eshityapsanmi? Man nefarmanmi? Qara, братан, san fake o'tiribsan, san fake o'tiribsan. Mana original Balenciaga, san Gucci fake o'tiribsan, san haribsan. По факту. Yaqinroq kelsang, ko'rsatib beraman originalni. Ko'rsat бирки, покажи бирки, покажи мне бирку. Давай, мужик, покажи бирку, покажи мне, я тебе скажу, это оригинал. Rasmlar ko'rsat. Skvording. Бирка ko'rsatsanmi, yo'qmi? Ебанмысан, бирка ko'rsat. Сквордing, запаленный Gucci, я же знаю, я в вещах. Когда ты в интернете смотрел, Разим, что Разим, такое спроси, Gucci и Иззат. Burberry, я тогда Разим. уже носил эти вещи, Разим. понимаешь? Izzat jalab, Разим. o, братишка jalab, Разим. 2004 jalab, o. Ko'timdagi tursigim ham san original kiyaman. Bergin, bitta bergin. Спроси, спроси. Original kiyaman. Izzat, Izzat. Izzat, sani isming Izzatmi? Ber, ber. Yebamisan, ismim Ber, Jahongir. ber, ber. Jahongir, amingishli Jahongir san. Ber, давай, lokatsiya endi qaysi mahallada turasan, tasha давай. O'zing kelasanmi? Dodam boradi. Давай, tasha. Dodang nima qilaman? Shuni so'rayapman man. Tasha, ko'p gapirmay, yiban, detsat jalab. San menga Nima ekan? Telegramdan yoz. Sikamamni sen Telegramdan yozib, yiban, pas yibanni yoz mana shu yerga lokatsiya endi. Ты чё, долбоёб misan san? Bo'ldi, tushunarli. Ha, hozir taksiga o'tirib kelma, taksi pulingni ham beraman, nomeringni qoldirsang shunga. Tushunarli. Telegramini olgin, Telegram. Ukam hayotda nimaga erishgansan, menga aytgin. Mana, честно aytgin, nimaga erishgansan hayotingda? Палёный Gucci. Javob berayman. San nimaga Mana shu erishgan? adekvat mus adekvat va musurligingni mana yibaling aytgani хуйня, mana savolga savol bilan javob beryapsan. Man senga aytayman, hayotingda shunaqa способный bola ekansan, nimaga erishgansan? Gapirchi bir. Maqsad nima buni bilishdan? Biz 100% bu aytgan, mana men eshitmayapman, реально aytgan. Keyin garshilab Ha, yashab keyin, keyin. ko'rsataman. Keyin san faqat kelgin, san faqat kelgin. Bu faqat menga qiziq bu. Jalal turizmda ishlamaydimi? Любой odam kelgin deya что-то ichkariga bulab kirmoqchi Bu deyman. Gandon turlarni olib borasanmi? Nechi pul? Sandaka долбоёб. Taksi puliga mikro olsang yebanga. Ебан Gucci, mana shunaqa спортивка Gucci kamida 2-3 ming turadi deydi, to'g'ri jalab. Ебан mikrofoningni qara, ебанmisan jalab. U original deydi, yet qilgan. Давай, qo'ysin qo'ysin, mana Gucci original ekan, ko'raylik, bormi? Dokumenti qanaqadir nimadir bormi? Qo'tag'am yo'q, братан, jalab, qo'tag'am yo'q. Kerlin To'xta, Krun, to'xta, братан. qanaqa dokument bo'ladi original kiyimda, original narsalarda dokument bo'ladi. Endi shu bilsang. O'zimga yozib yuborsang, ko'rsatib qo'yaman. Брат, qara, вот смотри, долбоеб, слушай, слушай внимательно, слушай, слушай внимательно, смотри. Вот видишь, как у тебя полоски идут, как вот эти линии соединяются, на оригинал Гуччи это не так, поверь мне, блядь. Ты тупой долбоеб, харыб, говоришь нам то, что это оригинал Гуччи. Не может быть такого, блядь. Зайди, оригинал сайт Гуччи, Farfetch, Marfetch, где реально оригинал. Иди Мирабад Авеню в Гламур сходи, я там работал. Я знаю, сколько это стоит, и я знаю, какие люди эти вещи носят. Ты на себя посмотри, африканка, jalab, эй. Ты долбоеб, qanaqa Gucci sanga, o, ебан. Ебанmisan, qanaqa Gucci original. Реально, de jalab, o. A menga eshaksa трусы jalab borib 5000 so'mga olasan, носки 1000 so'mga olasan jalab, спортивка uzog'i 15 ming so'mga olasan, lekin jalab mani Gucci bu 1,5-2 ming пиздец. Ебанmisan, o'zi kallang ishlaydimi? Jalab адекватный, здравый bola bo'lgin, jalab original original. Просто воздух san, конкретный галимый балабол bo'lasan de. Kelinglar ko'rsataman, kelinglar gaplashamiz. At, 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 at. Ебан lokatsiya tashlab ber, nomerini tashlab ber, gaplashaveramiz, muammo yo'q, qo'lingda qo'tta ham kelmaydi, orqangda ham kimdir nimadir chiqsa ham qo'tta ham qo'ldan kelmaydi. Eshitolmasam. Hop, hop, hop. Eshitsin ham o'rtog'ingiz. Ha, ha. Baqirmasin-da, endi ko'rishadigan bo'lsa kelsin oldimga. Oldimga Qara mana, ukajonim. Ukajonim, qara mana. Mana bunaqa ikki taraf urushganda kimdir kimdir tarafga qarab borilmaydi. Определенный bitta joyi tanlanadi. Masalan, допустим, biz hozir Toshkentda bo'lsak, san Namanganda bo'lsak, bizni qayergadir borishimiz kerak. San tarafda ham emas, bizni tarafda ham. Qayerga boramiz? Давай Qoraqalpog'iston ketdi. To'xtab turing, siz boya rosa gapirdingiz-ku, Namangan tanishlarim ko'p. Дохуя tanishim. Ko'tman agar, дохуя tanishim. Adotini taniysanmi? Ha, taniyman. Ha, taniysan. Hop, bu bitta. Yana undan tashqari дохуя. Adotni Adot Adotni ham seni taniydi-mi? Taniydi adashmasam, ha. Adashmasa, yo'q, aniq. Taniydimi Adotni seni? Bo'ldi, to'xta, men hozir rasmini shunda tushirib olay, to'xtab tur. To'xta, men hozir Adot Manimcha yo'q, Adoti, может быть, taniydi. Хуй его знает, balki mani boshqa harflar bilan ozgina adashadi-da, но lekin tanishi mumkin. Instagramini so'rang, Бля, Instagramini bo'lsin. To'xtab tur. Нахуй man bunga Instagram'i, to'xta. Mana shu, mana shu churkani taniysanmi? Ебан, nima churka bilan? Бля. Бля. Qaytyapti o'zi. Ultrani taniysanmi? U ham taniydi. U ham taniydi? Bo'ldi, to'xta, ultraga ham tashlayman hozir. Voy,